Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda Photoshop dasturida mana bunday effektni bajarishni o'rganamiz. Ya'ni rasm ichida rasm. Bo'lmasam boshlaymiz. Eng birinchi navbatda bizda bitta fayl kerak bo'ladi, o'sha rasm. Misol uchun mana shu. Mana do'stlar. Bundan bitta kopiya ko'chiramiz. Hozircha bizga kopiyasi kerak emas i buni yuqoridagi sloydni belgilaymizda Ctrl Alt R tugmasini bosamiz. Endi buni o'chirib chiqamiz. Ya'ni belgilab chiqishimiz kerak bo'ladi. Keyingi instrumentimizdan foydalanib lupa bilan sal yaqinlashtiramiz i instrument tanlab biz o'rtacha joyini olib tashlaymiz. Mana bunday instrumentni bu yerdan ozgina kattalashtiramiz. Instrumentni minusini tanlab bizga ortiqcha joyini olib tashlashimiz kerak bo'ladi birinchi navbatda. Mana shunday. I OK tugmasini bosamiz. Mana belgilab ham oldik. Endi mask qilishimiz kerak. Mana shu nomimizni ustiga bir marta bosamiz. Faqatgina qizni o'zini belgilab olishimiz mumkin bo'ladi. I pastdagi fonni hozircha yoqib qo'yamiz. Keyin shahardan misol uchun qanaqa rasm tashlamoqchi bo'lsangiz o'sha rasmni buni ustiga olib kelamiz. OK. Rasmni kichiklashtiramiz. Mana do'stlar. O'sha rasmni ustida sichqonchamiz chap tugmasini bir marta bosamizda bu yerdan Creative Clipping Mask tugmasini bir marta bosganimizda bizga mana bunday nimani berishi mumkin. Effektni. Endi o'chirg'ich yordamida boyagi shahar qismini bu yerdan o'chirish darajasini 25% qilamizda qizni o'zini yuzini o'chirib chiqamiz. Kirlarni ham xuddi shunday o'chirib chiqishimiz kerak bo'ladi. Buni yana misol uchun 5% qilamizda i o'chirib chiqamiz mana shunday. Ozgina ko'taramiz bu yerdan. Endi ostdagi fonni oq rangga olamiz. Buning uchun edit bo'limiga kiramizda. Bu yerdan Shift F5 ni bosish orqali ham amalga oshirsangiz bo'ladi. Orqa fonni rangini o'zgartirishimiz kerak bo'ladi, ya'ni oq rang. OK. Mana ko'rib turganingizdek, endi qizni o'zini chorni belgi qilamiz, ya'ni black white bosamiz bu yerdan. OK. Misol uchun tekst yozib qo'ysak ham bo'ladi. O'zingiz ismingizni kiritsangiz bo'ladi. Просто men ingliz tilida your name, ya'ni sizning your text deb yozib qo'ysam ham bo'ladi bu yerda. O'zingiz tekstingizni kiritasiz. Mana do'stlar, ushbu darsligimizda biror narsani o'rgangan bo'lsangiz, videoga like bosib qo'yamiz.
Bizda buguncha shular edi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.